Assalomu alaykum YouTube kanalımız kuzatuvchilari, obunachilarimiz. Agar kanalda mehmon bo'lsangiz, agar do'stlar, pastda podpisatsiya tugmasi bor, obuna tugmasi. Shuni bosib kanalimizga obuna bo'ling va qilayotgan ishlarimizni videolar bo'limiga o'tib, bemalol kuzatishingiz mumkin. O'zingizni qiynayotgan savol va javoblar haqida, Biagumus va Kaliforniya qizil yomg'ir cho'lchanglari biznesi haqida va Biagumusga yetishtirilayotgan mahsulotlarni qarash, ularga ishlov berish haqidagi videolarimizni joylab borayotganmiz. Bugun 49-chi maktabgacha ta'lim tashkilotidagi qopga ekilgan kartoshkamiz haqida videorolik tayyorlaymiz. Marhamat. Mana hurmatli do'stlar, kartoshkamizni holati bu tomonni joyini o'zgartirdik. Mana bu tomondan quyosh tushib, qoplarimizni selgitib qo'yayotirdi. Endi biz qop salqinlik uchun mana fundamentni tagiga qo'ydik. O'tgan safargi videolarimizda kartoshkalarimiz sovuq natijasida o'zini bagini tashlaganida juda g'alati holatda edi. Ayniqsa mana shu qopdagi kartoshkalarimiz juda ham xunuk holatda edi. Mana ko'rishimiz mumkin. Kartoshkalarimiz juda ham yaxshi. Nasir aka, bu holatga nima deysiz? O'tgangi safargi holatdan ko'ra yaxshi, yaxshi. Hozir ketishi yaxshi, ha? Endi buni natijasini ko'ramiz. Albatta mana bunisiga tuproq solmay qilyapmiz. Mana namligi. Endi namlikni jab beravermasi kerakdir, Nosir aka? Qotib qoladi. Ha, qotib naoborot. Ammo tuproq yumshoq. Namlik kam. Ichida bor ha namlik, ha? Yaxshi ekan. Namligi yaxshimi? Qani? Ha, namligi yaxshi. Endi buni tugunak tugishini kutyapmizda endi. Gullasa, xudo xolasa gullasa astaydi. Mana qarang. Juda ham chiroyli holatda mana. Poyalari baquvat aka. Juda ham baquvat ha. Siz nima deysiz, buni o'sish jarayonini kuzatyapsiz aka, doim oshaydasiz. Yaxshi. Nima deysiz? Namligi yaxshi ekan hozir, ha? Namligi yaxshi. Aka bir haliga urush qurbonsiz bo'lmaydi deydi-yu. Shunga bir iloji bo'lsa bir ko'rsak bo'larmi-ku shuni tugunagini. Qani, oching-chi. Mana meva. Bormi? Hosili bormi? Bor. Ha. Tugunaklar bor-a? Tugishi yaxshimi? Yaxshi, yaxshi. Ha, xudo xolasa uyaltirmaydi degan niyatdamiz. Mana tushyapti. Ha, buni qimirlatib bo'lmas ekan, lekin urush qurbonsiz bo'lmaydi. Shuning uchun biz mana shunaqa holatlarda ham ko'rsatib boramiz-da. Bunga oshiqcha suv berish ham kartoshkaga to'g'ri kelmaydi. Gullagandan keyin buni holatlarini sizlarga namoyish etib boramiz. Bizni kuzatishda davom eting. Mana shunaqa qisqa-qisqa videolarimizni ko'rsatib boramiz. E'tiboringiz uchun rahmat.